Ko'tar, oborib qo'yaman. Rahmat, o'zim yetib olaman. Ey. O'tirasan. Qo'lingni tort. O'zim yetib olaman dedim. Mashinang o'zingga buyursin. Sovchilarimni qaytaribsan. Nima? Yoqtirgan yigiting bormi? Ey, bu bilan seni ishing bo'lmasin. Men senga ikki dunyoda ham erga tegmayman. Asabimni buzishni bas qil. Hala shunaqami? Yurgaqqa. Qo'y bor qo'limni. Bu yerda hech kim mendan qochib qutula olmaydi. Qo'y bor dedim. Yur dedim. Kim bor, yordam beringlar. Bo'ldi. Qani o'tir mashinaga. Qo'y bor. O'tir. O'zing ko'rasan. Qo'y bor dedim. Seni o'ldiraman, yaraman. Qo'ying. Arzimaydi. Qo'lingiz harom qilmang. Dadang tirikmi? Dadam seni. Dadangni ham jonini olishga keldi. Qo'ying, urmang. Mendan qochib qutulaman deb o'ylaganmidilaring? Qochib bo'lsa. Yo'q, bo'lmasa. Qani ko'ramiz, ahmoq. Sizga aytgandim-ku. Ehtiyot bo'ling deb. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Ishga ketyapman. Xoanovo qirdagi stansiyada ishlayman. Sizga aytgandim-ku. Ehtiyot bo'ling deb. Esimda. Lekin u birdan kelib qoldi. Tez-tez bo'ladimi bunaqa holat? Yo'q. O'shanda siz uni ta'zirini berib qo'yganingizdan keyin bezovta qilmay qo'ygandi. Yana boshladi. Dadasi ham o'zi ham odam emas. Ulardan uzoqroq yurganingiz ma'qul. Siz uni qayerdan taniysiz? Siz o'zi kimsiz? O'shandan beri ko'rinmay ketdingiz. O'zingiz qayerga ketyapsiz? Menga qara. Hmm? Buncha ozib ketding. U yerda ovqat yeyapsanmi o'zi? Ona, 2 hafta bo'ldiki ketganimga. Birdan ozib ketmayman-ku. Ovqatlandim. Shunchaki sizga shunaqa tuyulyapti xolos. Ye? Amin. Qayerga? Ona, rahmat, to'ydim. Endi bir joyga borishim kerak. Qayerga borasan? Opamni oldiga, qorovulxonaga. Bir narsa olib kelganman. O'sha narsani olib borishim kerak. Bu qanaqasi? Voy Sarvar, shoshma. To'xtasang-chi. To'xta deyman. Menga qara, bu nima qilganing? Avozi bugun kelgan bo'lsang, amundo damini olmaysanmi biroz yotib? Ona, bugun o'sha yerda yotib qolaman, xotir olmay, xo'pmi? Ha, nima bor o'sha yerda? Xatina topganmisanlar? Hammang serqatnov bo'lib qolding.
Juman. Tinchlikmi? Tinchlikmi deyapman senga. U qaytdi. Kim? Yodgor. Yodgor. Menga qara. Seni ko'zingga ko'rmadimmi? Uni chiqishiga hali ancha bor-ku. O'sha dada. U qaytibdi. Alo, Xurshid. Yodgor ozodlikka chiqibdimi? Aniqlachi. Keyin menga xabarni shu bugunoq yetkaz, xo'pmi? Bo'pti. Qaytgan bo'lsa nima qildi? Qaytganiga yaxshi bo'pti. Erta kutilibdi. Men ham vijdon azobidan qutuldim. Sen qo'rqma. Bitta jinoyat uchun ikki marta qamashmaydi. Sen o'rningga o'tirib keldi. O'zi uni chiqqanini qayerdan bilding? Ko'rdim, dada. Menga seni ham, dadangni ham jonini olishga keldim deb aytdi. Shunaqa dedim. Nima? Meni aqldan ozgan deb o'ylayapsizmi? Mana, bu uni mushtini izi. O senga nega mush tushirdi? Shuni dadangga yetkaz deb. Ikkalangni ham joningni olaman deb aytdi. Dada, tushunyapsizmi? U qamoqdan g'irtkanlik kesar bo'lib kelgan. Jinoyatchi bo'lib. Uni ko'zlari sovuqligini bir ko'rsangiz edi. U endi bor alamini oladi. Juman, undan uzoqroq yur. U hozir onasini o'lganini bizdan ko'rayotgandir. Men hammasini oydinlashtirmagunimcha uni ko'ziga ko'rinma. Bilib qo'y. Biz baribir uni oldida aybdormiz. Shuning uchun u bor joyda qorayni ko'rsatma. U alamda bo'lishi mumkin. Qorayni ko'rsatma. Nima? Men endi undan qo'rqib qochib yurishim kerakmi? Ey. Qirg'ilini qilib qo'yganingdan keyin qochib yurasan. Bilib qo'y, ey bola. U seni deb o'tirib chiqdi. Seni deb. Uni oldida har tomonlama aybdorsan. Baxtiga qarshi uni onasi ham operatsiya paytida o'lib qoldi. Dada, nega uni hamisha himoya qilasiz? Qamalgandan beri menga kun bermaysiz. Siz o'g'lingiz menmi yoki umi? Uni yana bir narsa qilib qamatib yuborish mumkin-ku. Bir ishora qilsangiz qamalib ketadi. Mana men yozib beraman.
Meni kaltayladı deb. U bola. Qaddingdan oshma. 2 yil avvalgi xatoni men endi aslo qilmayman. Seni deb endi uni oldida tilim qisiq. Tushundingmi? U bilan hammasini oydinlashtirib olmagunimcha yuzma yuz kema. Assalomu alaykum. Qachon keldingiz? Va alaykum bugun kechasi. Mabodo qochmadingizmi? Yo'q, isbot qilisha olmadi. Faqat 2 yil berishdi. Xabarim bor. Guvohlar sudgacha yetib bormagan. Bu sizning xizmatingiz. Menga hozircha o'sha yerda o'tirib turing. Katta mol o'tadi. Keyin kelasiz deyishdi. Ish qilib is olishmadimi? Is olishganda bizimdan kelgan bo'lishardi. Meni qayerga ketganimni hech kim bilmaydi. Siz ko'zga ko'rinmay turing. Men qishloqqa borib, yegul qop kelaman. Kech tushganda qaytib ketasiz. Ha. Birontasi to'satdan kelib qolsa, o'sha gap. Ha, bilaman, astmam bor. Sizga kelib davolanib ketishim kerak. Yaxshi. Kelib qolib ketdi. Yana paydo bo'ldi. Opa? Sarvar. Yaxshimisiz? O'zim o'rgilay uka jonimdan sog'inib ketdim-ku. Opa? Nima, yosh bo'laman men sizga? Qarang, zo'nar sop keldim. Mhm.
bayroq. Axir olibsan-da. Mayli bor, ila qol. Men hozir ma'lumotlarni yuboray. Mayli, xo'p, opa.
Yodgor? Men Namat aka. Asalligini ko'rib turibman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingmi? Ozodlikka chiqarishdimi? Ko'rib turibsiz-ku. Bu yerda nima qilib yuribsan? Shahardan ish topolmadim. Shunga oldingizga kelgandim. Rasa joyini top kelsan-da. Nima, seni bu yerda ishga olishadi deb o'ylaysanmi? Bilmadim. Boshqa boradigan joyim yo'q edi. Siz esimga tushdingiz. Yo'q, ya. Bu safar men aralasha olmayman. Bilasan, Doniyorni sevich qamalib chiqqanlar ishga olmaydi. Bu yerga bekor kelsan. Safarni qarindoshlari seni tinch qo'yishmaydi. Mayli. Peshonada borini ko'ramiz. Oldingizga yana bir masalada kelgan. Xo'sh, qanday masala ekan? Qunuzayan uyi hali ham bo'shmi? Aya o'lib ketdi. Uyini katta o'g'li dala hovli qilib foydalanyapti. Tushunarli. Mayli. Men ertaga yana kelaman. Avval biror joy topay. Yodgor, menga qara. Safarni sen urganingga men ishonmayman. Nima bo'lgandi o'zi? Buni tarixi uzun aka. Ochib o'tiribsizmi? Baribir yaxshi ish bo'lmadi. O'sha yerda yashash kerak edi. U meni o'z otasi deb bilardi. Menga ham o'z o'g'lim deb qo'ygandi. O'z o'g'lingizday? Ana o'z o'g'lingiz. Yo meni aldadingizmi? Balki rostdan ham o'g'lingizdir? Meni qulog'imga lag'mo osgandirsiz. Onasi bilan shuncha yil birga yashagansiz-ku. Balki bekorga emasdir. Ha. Aniq shunaqa bo'lgan. Shunchalar aziz ekan o'sha bolangiz. Olib keling o'sha o'g'lingizni. Men ketaman bu yerdan. Balki qamoqni haqiqiy jinoyatchiga aylantirgandir. Onasini o'limi uchun bizdan o'ch olmoqchidir. Biz bergan va'dani bajarganmiz. Ha. Bu yo'q, xudoning ishi. Peshonasi ekan. O'zi bu aniq Yodgor ekanmi? Bu yerlarda nima qilib yuribdi? Men ham shunga hayronman. Lekin u ekan aniq. Juman nurib bir nimalar deb do'q qilibdi. Men buni militsiyaga bildirmoqchi emasman. Uni tushunib turibman. Onasini deb aybni bo'yniga oldi. Xullas, uni topdi, gaplash. Xo'p. Ish kerak bo'lsa ish ber. Ginani unutsa. Bu yerda aybimiz yo'qligini ayt. Qonun ko'taradigan biron bir yaxshiroq ishga joyla. Men bizni deb aziyat chekkanini chetga chiqarib qo'ymoqchi emasman.
Tushundim. Yaxshi, urinib ko'raman. Bo'pti. Xo'p. Gap bunday. Hali shu yoshgacha bunaqa kalta yegan odam emasman. Menga hatto paxanam qo'l ko'tarmagan. Lekin bugun menga juda ham alam qildi. Ko'ryapsanlarmi? Ha. Sen kim bilan urushding o'zi? Xullas, uni gumdon qilish kerak. U tri bo'lsa, menga tinchlik bo'lmaydi. Hamisha xavotirda yashayman. Tushundik. Qayerda u? Shahardami? Yo'q. U shu yerda. Shu yerda deganing qayer? Biror manzili bordir? Ana u. O'z oyog'i bilan kelyapti. Qaysi? Ha, keldi-ku, ko'rmayapsanmi? 3 ta bo'ladi. Hozir bizdan. Nechi ku? Ana u. Ichkilik ichayotgan? Ha, o'sha. Ha. Bashanasini yaxshilab eslab qo'llaring. Xo'p. Ko'rinishi yomon emas u, ha? Yozak beraymi? Bechora ancha siqilganga o'xshaydi. Qayerga ketyapsiz? Ana, keldarsan deysiz. Kutib oling. U shu yerda ekan, men bu uyda yasha olmayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Haliga tanimadingiz? Ochig'ini aytsam yo'q. Ayolingiz qazo qilganlarda bir kelib ketdim. Xurshidman. Ha. Keling. Rahmat. To'g'riga o'ting. Xotin, choyga qarab yubor. Mehmon keldi. Marhamat. Qani, qani ilohami. Tishli bo'lsin, yaxshilik bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Men Yodgorni izlab keluvdim. Eshitishimcha u qamoqdan qaytibdi. Yodgor? Ha, chiqdi. Baxtli qo'yib yuborishibdi. Ha, erta chiqarishibdimi? Assalomu alaykum. Yodgor endi bu yerda yashamaydi. U chiqib ketdi. Nega chiqib ketadi? Axir bu yerda oldin turib o'g'lingiz. U bizning o'g'limiz emas. U bizga yetti yot begona. Tushuntira oldimmi? Men turay bo'lmasa. Thank you.
tirik ekansan ku. Seni kim bu ahvolga soldi? Tushunarli. Qani. Kelchi. Ne bu sen misin? Onu tanıyorsunuz mu? Bir yotirganmiz. O yigit, meni tanıyapsanmi?